Alloh taoloning berganiga birodar rozi bo'l. Taqsimiga rozi bo'l. Odamlarning eng baxtlisi sen bo'lasan. Chunki insonning dunyodagi saodatini g'am, tashvish, siqilish, qo'rquv yo'q qiladi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ar-rido bil qadar yuzhibul hamma wal hazan." Taqdirga rozi bo'lishlik g'amni, qayg'uni, g'amni anduqni ketkazadi. Inson g'ami bo'lmagandan keyin, tashvishi, qayg'usi bo'lmagandan keyin bu odam saodatli bo'ladi. Birinchi navbatda saodatli bo'lish uchun demak, Alloh senga ato qilgan narsalarning hammasiga rozi bo'l. Shakl shamoiling, mol davlating, uy-joying, iqtidoring, qobiliyating. Mana shu narsadan qanoat qilsang, shu narsalarga rozi bo'lsang, sen baxtli bo'lishlikka birinchi qadamni qo'yding. Sen rozi bo'lishing ham mumkin kuningdan, norozi bo'lishing ham mumkin. Ikkala holatda ham shu kun turib. Norozi bo'lsang, gunohkor bo'lasan, baxtsiz bo'lasan, rozi bo'lsang, savob bo'lasan, saodatli bo'lasan. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, fa'khudh ma ataytuka va kun minash shakirin." Bas biz sizga ato qilgan